Xayrli oqshom Zo'r TV telekanali va siz yoqtirgan Vahimali show. Bu albatta tillovi. Va doimgidek ijodkorlarimizni birin-ketinlikda maydonchaga taklif etib, ularni qiyin qistov vaziyatlarga solgan holda tillagacha bo'lgan yo'lni birin-ketinlikda bosib o'tamiz. Bugungi mehmonimiz esa siz tanigan Vayner orqali ancha sevimli bo'lib ulgurgan Xoliq Vayner. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar akalar? Yaxshisizlarmi? Xudo xolasa qo'llab-quvvatlaringlar hammasi yaxshi bo'ladi degan o'ylayman. Gapingiz ham topolmayapsiz. Ye, ko'rib kelyapman. Ichkaridan nima borligini bilaman men pastda. Qayerdan ko'rib keldingiz? YouTube'dan. Otdan ko'rib. Administratorimga aytaman. Iltimos, podcast qilib, bor deyapti. Ey, men aytdim, podcast qil. Qo'y bir gap kam. Ha, keldigin, taqdirga tan ber. Ko'rdingiz? Ko'rganingiz butunlay boshqa. Darling. Bizda sxema, o'sha borish yo'li, shartlar har soniyada kerak bo'lsa o'zgaradi. Tayyormisiz? Xudo xohlasa tayyormiz. Eslatib o'tamiz azizlar, dasturimiz hamkori Fanon brendi. Fanon O'zbekistondagi eng yirik tilla buyumlari ishlab chiqaruvchi zavod. Aynan shu zavod tomonidan taqdim etilgan o'sha turli xil og'irlikdagi tilla quymalar, ya'ni plitkalar bor. Aytdim-ma, men xumpum topdim desam tilla zavod ekan-ku. Zavod. Xo'sh. Yitsam o'zimniki, 5 gram. Siz o'zingizniki. Necha gram bo'lishidan qat'i nazar sizga beramiz. Avvalo yutsam, nasibsa quydirib onajonimlarga uzuk taqlab bilaman. Quydirish ham qanaqa? Bizda masalan 10 gram yutib olsangiz, 7,5 gram unga temir qo'shtirasiz. Chunki bizda chishtiz olti. 999 suyuq tilli. Mana. Shunday kunlar kelishim bilaydim. Tayyorsiz-a? Bundan kelgan. Mana shu umumiy planda olayotgan kameraga men dasturga tayyorman. Hozir sizlar gipografda qasamni o'rniga hozir dasturga tayyorman. Narsalar cho'qsa o'zimni bo'yniga olaman. Shunaqa bo'lish kerak. Xullas, dasturga tayyorman. Qo'ldan kelgancha sizlarga ham o'zimga ham adrenalin olaman degan umiddaman. Aka to'g'risi tinib tinchimagan odamsiz. Bu ko'rsatuvni o'ylamagandim. Mana bunaqa bo'ladi deb. Tayyorsiz xullas. Qo'ldan kelgancha. Biz ham tayyor bo'lib olishimiz kerak. Badi. Nima badi? Bularni o'qing she'rni. To'xtayman. Gapirmaysiz. Aniqrog'i gapirasiz, bular sizga gapirmaydi. Do'st deb o'ylamang. Bular dushmanmi shunda? Ichkarida sizga dushmanlik qilishadi. Ha, qarang. Kelish ketamiz. Eshitmaydi. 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 Siz eshitmaysizmi kabi? Indamay turing qani. Tayyormisiz? Qo'ldan kelgan. Shartni mana shu yerdan boshlaymiz. E. Ertalabdanmi? Ertalabdan. Abadini ham cho'qiyoring. Tayyorsiz? Tayyorman. Vaqtni hisobatga olamiz. 1 2 3 boshladik. Oching. Rahmon rahim. Qayerdan ochdilar? Mana shu yerdan ochdiladi. Ettalabdan e'lon qo'ymaganmisizlar? Remindan ushlab ko'tarasiz. Tezroq, tezroq, vaqt ketyapti. Vaqt 25 daqiqa. Xo'sh, nima bo'ldi? Oling, oling, tezroq qog'ozni oling. Buxoro chaqsa ham bo'ladi, to'g'rimi chapaqir? Yo, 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 bo'lmaydi. O'ladi, ular o'ladi. Mumkin emas. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Ha, iltimos hozir. Yo'q, qo'lingizni tiqib oling qog'ozni. Aka, ertalabdanmi? Ha, ertalabda. Hali ertalab bo'lmadi lekin. Bizda soat endi 21:40. Oling, o'qing. Chayon rostmi? Rasmi. Rasmi chizilgan burchak. Chayonni qidiramiz. Xo'sh, mana chayon. Pardani tushiring. Yon boshdan emas, o'rtadan. O'sha yerdan tushiring. Totang birinchi chayonni topay. Topdingizmi chayonni? Ha, mana. Mashina tagidagi qafasni ochishingiz kerak, oching. O'rtadan, o'rtadan, nari yoqdan. Va qafasni ochaymi? Pardani tushiring. Umumiy tushiring. Odammi bu? Maymun qanaqasiga odam bo'lishi mumkin? Yes, sizlar odam vaqtingizda beraman. Oddigina pardani tushirishga shuncha vaqt.
Voy! Dam, badi dam. Badi qima, bo'lak qo'yishdi qil. Uchburchak sandiq nima dedingiz? Uchburchak belgi, xuddi shu belgida sandiq bormi? Uchburchak belgida sandiq yo'q-ku, bor. Bormi? Bor. Bismillah. Katta oching. Qana ochiladi bu? Toshbaqani qara. Ochib yuboring tezroq. Kabutar bo'lish kerak nazarimda. Chappa qilinadimi? Yo'q, o'sha yerda bunday ko'tarib yuborsangiz bo'ladi. Aka ochilmayapti-da remont chappamni buni. Yo'q, yo'q. Temirni ko'taring, temirni. Ha? Temirlarni ham oching, temirlarni ham. Endi remontidan ko'taring. Kaptarlar chiqib ketish kerak, oching kaptarlar bor. Oh, kaptar deysizmi? Kaptar bera nima qilsin aka? Kaptar maski bu? Nima? Kaptar maski bu? Oching, bizda kaptar o'sha. Qarqa bu? Oching, chiqarib yuboring. Davom etamiz, nima bor? İkinci kutudaki kalp dol. İkinci kutunu kadirin tezir ol. 9, 4. Kutula kere. Dem canım. 3, 2. Odam idi dene şu, cevap. Kaysa odam idi. Maymun odam idi. Nema var mı içinde? Tezir ol, tezir ol. Tarakan nima qiladi aka beri? Tarakan bu pulga olingan tarakan. Nima bor? Akvarium ichida kalit. Akvarium bormi? Qayerda akvarium bor? Mana bu mu akvarium? Vay, timsoq-ku bu aka. Nima? Timsoq-ku bu? Timsoq ular haqiqiy emas. Paketini yulaymi? Ha? Paketini yulaymi? Yo'q, yo'q. Qo'lda. Haqiqiy emas ular. Haqiqiy-ku! Qayerdan bildingiz? Vay. Munaylagan bilaydim, kelmasdim, aytdim mana chaqirga ya. Buni birov nima bilan olsa bo'lmaydimi? Yo'q, qo'lingiz tiqing, oling, tishlamaydi, qo'rqmang. Qo'rqsangiz tishlashi mumkin xolos. İlon! Qayerda ilon? Aka, timsoqda ishlaydi ana, shayding. Oling, vaqt ketyapti. E, vaqt qo'ying, to'xtang qana aka. İlonni otmanglar, iltimos, jon aka. O'n minut vaqt ortda qoldi. Qo'manglar, ilonni otmanglar, jon akalar. Tezroq olamiz, tezroq, xoliq. Aka, ko'zlar o'tiribdi. Men ololmayman. Ishlamaydi sizga. Ular sizdan qo'rqyapti-yu. Ha, ilonni olsam bo'lmayman? Yo'q, qo'lingizda. Qana, shartida yozilmagan qo'ldi. Xoliq, bizda hammasi qo'li bilan. Ishlamaydi, xavotir olmang. Ha, ishlaydi bu. Xoliq, ishlamaydi. Ishladim. Kafolat beraman. Qo'lingiz tiqing. Xoliq. Bitta tiqing suvga qo'lingizda olaman. No martman olmasam. Qo'lingiz tiqib bering suvga. Tiqing. Mayli, men olaman. Martman. Ana, tiqing suvga, tiqing, ushlang. Jon apa, ishini ushlang. Ko'ra. Davor. Turpichaq qan. Atamiz siz ayting. Orqangizdagidir balki. Sandiq tagida qolgan. Mana, mana, mana. Qat, kelmang buni olib. Qara. Bu badini qayerdan topgansiz? Yangiyoboddan. Bunun içinde ne var? Badin'in adisi ki bu. Adi o yerde. Sargayma bulsam. 4
4-chi qutidagi kalitni ol. 4 qani. Tezroq, tezroq. Aka, shoshiltirmang. Shoshilgan bo'lsa 4 tug'adi. Nima qiladi? 4 tug'adi. Tepadagi maxluqlar qani? Qimang. Hey, ko'chingga berdi. Qimang. Unisi ham keldi, badisi ham keldi. Siz ahamiyat vermeyin, tezroq ishlang, vaqtingiz ketyapti-yu. Hey, qimang, onasini ko'rsin-ni. Tegimanga yotibdi kishi. Hadi, boshqa tomonda ishla. Boshqa tomonda ishla, hadi. Ket berdan. Olib bering qani, iloji ishladim, ishlamadi. Olib bering, jon apa, bitta yordam bering. Bitta yordam bering, jonim apa. Shu ilonni olib bering, mayli, nima desangiz qilaman. Oliq. Ha? Ilon ishlamaydi, chaqmaydi, tezroq. Nima qiladi? Tishlamaydi ham, chaqmaydi ham. Tishlayotdi-ku. Ha? Tishi. Hey, qima. Tishlayotdi ilon. Ha, tishlayotdi ilon bo'lgandan keyin. Vavillamaydi ilon. Chaqolsa-chi? Chaqmaydi. Deb turgan aka. Qo'rqqaningizni biladi. Qo'rqmasa shular qo'ltiqib oling, hech narsa qilmaydi. Va qatida kalit buni. Tagida. Yo'lni ko'tarib oling. Yumalo. Yiqi, bu nima? Nima? Yee! Qoching. Qayerga qochay? Kichik qafasda kichik akvarium. Kichik qafasda kichik akvarium. Demak, kichkina qafasni qidirishingiz kerak. Qayerda bor kichkina qafas? Mana. Bera qo'l sig'maydi-ku. Eshigi ochiladi, oching eshigini. Qani eshigi? Ha? U tarafga mi eshik? Sig'diraman mana shu yerdan qo'yib. 7 minut vaqtingiz qoldi. Oching, suring eshigini. Voy. Kalit qani aka, bera kalit yo'q-ku. Eshigini oching, qafasni eshigini oching. Eshik do'sh degan yo'q, qafasning ichidagi narsani ol degan. Siz eshigini oching, kiring ichiga. Bo'lmasam ololmaysiz kalitni hozir. Qana ololmayman, olmayman, qo'lim tiqaman shu yerda. Xoliq. Aka, bular nima bular, ey? Aytganini qiling, tezroq bo'lasiz. Eshigini oching, chiqib ketadi shu yer. Sizga qaramaydi ham bu yer. Suyaklarni g'ajimaydi ular. Chiq. Chiq. Chiqmasa kiring endi. Voy. Shunayligini aytayiz, kelmasdim man ko'rsatdim. 5 minut vaqtingiz qoldi. Qafasni qo'limga olsam bo'lmaydimi? Oling. Ha, olaman. Qo'lingizni tiqing, idishni chiqarib oling xolasiz. Sher qoching. Bular nima aka? Buxoroda chigirtkalar yo'qmi? Qama. Qo'yib kel, iltimos aka. Oldingizmi? Doktor qira olaman mana bu qo'rqitdi-ku. 20 daqiqa o'tdi. Voy, bu nima bu? Qo'lingizni tiqing, titing. Ux, shu yer necha kirib ketmadi o'g'li ham. Oling tezroq. Ya qo'ching. 6-chi qutda kalit oling, 6-chi qutda. 1 3 6 qani? 7 7 mana buni ichimi? Qo'ching qayer berdan? Ular palo ekanda. Ochdingizmi? Voy, bu nima? Masang adrenalin. Xoliq tezroq. Tillagacha 3 qadam qoldi xolos. Voy, bular nima? Ochib qo'lingizni tiqing tezroq. Kalitni oling. Qima, jonim jo'ram. Bor ana shu qo'yni. Bu qilish kesiz yo'qmi sizda, apa? Qimang apa, iltimos, shu kalitni olay. Mayli, nima desangiz deng. Oxirgi sandiq 8mi? 9 ham bor, bo'ling. Qamanglar, jon apa. 3 daqiqa vaqtingiz qoldi. Mayli.
Tezlashsiz yetib borishingiz mumkin. Aks holda o'yinni yarmida to'xtatasiz. Berdan qilmang, menga kelat jonim afam. Iltimos, nima desangiz qilaman. Mayli. 2 qadam, 2 qadam qolganda, demak 9-chi qutini kaliti sizda edi. Ochib ko'ramiz. Keling, yaxshi o'yingiz ochib ko'ring. Marhamat. Ya to'g'risi, lekin men niyat qilgan edim, o'zi hayvonlardan qo'rqaman. İlondan o'lgidan qo'rqaman, lekin ona jonim uchun tavakkal qilgan edim. Aynan oy joningiz uchun harakat qilganingiz uchun ham yana xohlagan paytingiz kelib ketsangiz bo'ladi. Choyonni kattalar, olingiz. Mana hech narsa qilmaydi. Faqat yo'forming, iltimos. Mana ko'rishingiz mumkin aziz teletomoshabinlar, bu yerda nima bor edi degan savol tug'ilishi tabiiy. Mana har bitta kutu juda katta adrenalin, maymunni bilaydim odam, lekin ana bu yomon qildi. Xo'p, ana buni ochamiz hozir. Tashlamang hech narsa. Tugadik. Ochamiz. Bismillahir rahmanir rahim. Mana shularning ham ichidan ilon chiqadi degan gumondaman-da. Endi ko'pchilik o'ylaydi, oxiriga yeta olmagan insonlar rostdan ham tilla bormidi yoki yo'q. Oching. Kattaroq oching. Oching. Oching, oching. Yo, marhamat. Abadi. Keling, birga ochamiz. Bir, keling. Bibi, umuman olmasdim. Onamlarga tillo, sepochka, men o'zim saqlatib beraman, lekin olmasdim. Nimaga shunchalik qo'rqinchlimi? Aka, bu ne çıkır? İbi odam yutayık ondan ki bu. Kan olin kan? İhtiyara bittesini alıp kuramız. Bunu olin. Köyünlüm ana şunu tortken. Köyünlü şunu torttu mu? Yok. Köyünlüm ana onu torttu. Bunu alamayız. Ne gel? Çünkü her doyum aytaman bitti narsani. İlon bilasiz hazine koruydu. Ha. İlon hazine koruydu. Demek bana şu ağırlıktakisi benimce kattaroq vazindakisi şu. Ha, lekin. Şunun için men ham sizden hiç konuşmayan kaldı. Kendim bunusunu açıp koyamam. Yapayım. Lekin işte. Ayta olamam, yengil girem. Çünkü her doyum biz küzeti yapımız, ilon kaysıdır. Ya, onu bilaydım, fakat onu bilaydım. Kendim bana açıp koyamız, tırla var mı yok ki yok degen savolge cevap kıdıramız. Bir gramlik tırla. Men aytgan 10 gram, hakikatten de ilonni tagida. Pasporti bilan, ko'ryapsizmi? Pasporti bilan. Pasportlar bilan 1 gram turli. Chista tilla ushlamaganman-da. Xo'p. Sizga imkoniyat bor. Bemalol qachon bo'lsa ham kelsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa. Xo'sh. Hurmatli teletomoshabinlar, ayni chog'da biz ishtirokchimizni his hayajoni bilan o'rtoqlashamiz. Nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? To'g'risi, men ko'rsatuvga kelganman, aka. Avvalambor shu ko'rsatuvga omad tilayman, to'g'risi. Judayam hamma narsadan qo'rqaman. U har bitta sandiq o'zgacha adrenalin. To'g'risi, men yuragimda boshidan ona jonimga nasib bo'lsa tillo sovg'a qilaman dedim. Endi baribir yutib, qo'rqib olib bergan u boshqacha. Ha. Ilondan ham qo'rqaydim, boshqa narsa onam uchun to'g'risi qo'lim tiqdim hamma narsa. O'zi umuman xoliq vaynis bo'lib tanilganingizdan buyon shunaqa adrenalinga boy dastur. Yo'q. Bo'ldimi bo'ldi? Yo'q. Sababi hayvonlardan qo'rqaman, bironta dasturga hayvon etganmiz yo'q, hayvon dasturga bo'lmaganman ham to'g'risi. Zaparkka ham daji mana hayvonlarni men yaqindan ko'rib, qay darajada ko'rsatuv yoqdi sizga? Juda ham. 100%. Mana hol o'sha xoliq ijodni boshlaganingizdan beri shu kunga qadar mayli aynan bizni ko'rsatuvimizda bo'lib, bizni ko'rsatuvimizda tanlamasligingiz ham mumkin. Yurakka yoqqan haqiqiy shou qaysi? Ema ko'p ko'rsatuvlar bo'lmaydi aka. Qaysi ko'p? Borgan ko'rsatuvlaringiz orasida. Ana shu. Men shuni bilaman, qaytib kelaman. Qaytib kelasiz. Bo'lsa qaytib kelaman. Lekin shuni bilan qaytib kelsam, vobshe ham o'n narsalarni qo'yaman. Xoliq birinchi marta kelgan, ikkinchi marta undan ham qo'yib qo'yaman. Lekin ona jonim uchun harakat qilib ko'raman. Yana bir bor. Xo'p. Xolosa adrenalinni bir bo'ldi. Men tepalikdan ham qo'rqaman. Kichik sirimni aytaman. Bu sirni hech kim bilmaydi. Tepalikdan ham qo'rqaman. Men tog'dan o'sha paytam men agar onamni yaxshi ko'rsam tashlayman deb o'zimni majburlab tepalikdan tashlaganman. Bu darajada adrenalin olmaganman lekin. To'g'ri, sabab qo'rqib tashlaganman. Men adrenalinim haqiqatan sher bo'ldi. Men yana kelaman, aka. Xo'p,
Muhlislar, zo'r tovani muhlislar, tilla o'shovsining muhlislariga tilaklar, istaklar, fikrlar marhamat. Doim sog'salomatda bo'linglar, aka, tinib tinchimagan insonsiz. Kelganimdan aytdim, bu paxta qo'yishmas, men hech qachon paxta qo'ymayman. Zo'r ko'rsatuv ochibsiz, bardavom bo'lsin ko'rsatuvlaringiz. Yanada dahshatli, qo'rqinchli sholovchinglar bizga adrenalin uchun kelaylik. Xo'p, bir haftadan so'ng Tilla Ovi shousida yana ko'rishguncha biz esa sizni mana shu qo'rqinchli vahimali maydonchamizda yana kutib qolamiz. Omon bo'linglar. Xo'p, bitta gapim aytay. Onajon, men ko'rib turibsiz, harakat qildim qo'ldan kelgancha va meni yaxshi ko'radiganlarga assalomu alaykum. Doim sog'salomatda bo'linglar, o'zlaringizga asringlar. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha. Sani kangla bo'lganmi bo'lgan?